Rossiyadagi migrantlar orasida jinoyatchilikning kamayib borayotganini rasmiy ma'lumotlar tasdiqlamoqda. Ayniqsa so'nggi yillarda jinoyatning og'ir turlari, qotillik va jinsiy zo'ravonlik holatlari pasaygani ta'kidlanadi. Migrantlar tomonidan sodir etilgan jinoyatlar asosan maishiy nizolarga borib taqaladi. Yaqinda Tver viloyatida sodir bo'lgan voqeada ham o'zbekistonliklarning o'zaro kelishmovchiligi oqibati ko'rinadi. Rossiyaga ishlashga kelgan 27 yoshli muhojir o'tgan yili yo'qolib qoladi. Uning kutilmaganda bedarak ketishi yaqinlarini shubhalantiradi va huquqni muhofaza qilish idoralariga xabar beriladi. O'z yurtdoshi bilan yashovchi muhojir so'roq qilingach, tanishini o'ldirganlikda gumonlanadi. Tergov payti migrant o'tgan yilning oktyabrida birga yashab ishlovchi hamyurti bilan janjallashib qolgani va uni Volga daryosiga ko'prikdan tashlab yuborganini aytadi. Ammo uzoq qidiruvlar davomida daryodan migrantning jasadi topilmadi. Shu bois tergovchilar u yashab turgan Cherkasskaya ko'chasidagi uyni yana bir bor tekshirishga qaror qilishadi. Bedarak yo'qolgan erkakning tanasini tergov qo'mitasi xodimlari qotillikka oid surishtiruv ishlari davomida topishdi deya xabar beradi tergov qo'mitasi matbuot xizmati. Shu yil iyun oyining boshida migrantlar ijaraga olgan uy va uning hovlisi tekshiriladi. Tergovchilar uyda tuproq qazib 40 santimetr chuqurlikka ko'milgan jasadni topishadi. Murda qora paketga o'ralgan, unda marhumning shaxsini tasdiqlovchi hujjatlari ham birga ko'milgan edi. Bu uyda o'zbekistonlik migrant to tergovchilar uni qotillikda gumon qilgunlaricha ham, ya'ni yarim yilcha yashashda davom etgan. Ayni paytda o'zbekistonlik yigit qotillikda ayblanib hibsga olingan. Marhumning aynan nima sababdan vafot etganligini aniqlash uchun sud-tibbiyot ekspertizasi o'tkazilmoqda. Jinoyat ishi bo'yicha tergov surishtiruv ishlari davom etmoqda deya ma'lumot berdi Tergov qo'mitasi matbuot xizmati.